Ketaveraman. Muxlis to'ygan eshit. Bir notiya, ur qarsaqda. Bir ot, ur qarsaqda. Bir ho'kiz, ur qarsaqda. Bir to'n, bir gilam. Haydovur, keyin yana qo'shaman, yana qattiq qarsaqchasi qo'shaman. Hayda polvon. Notiya, bir ot, bir ho'kiz, bir to'n, bir gilaming bor, yakka qilasan. Sho'x-sho'x hayda polvon, yakka qilib ko'rsatib berasan. Muxlislar, qo'shayinmi? 100 dollaring bor, qo'shayinmi? Yana 100 dollaring bor, qo'shayinmi? Ay! Qarsakni qottirsam qo'shaman. Yashang! Yana 100 dollaring bor, 300 dollar qo'shayinmi? 400 dollar qo'shayinmi? 500 dollar, qarsak tur, yana qo'shaman. Yashang! Sherzod akamizga, to'y qilayotgan akaga bitta qarsak uringlar, to'y qilayotgan akaga qarsak tur. Hammamiz mana shunday to'ylar qilaylik. Nor tuya. Bir ot, bir ho'kiz, bir to'n, bir gilam. 500 dollar chopilyapti. Muxlislar, qo'shayinmi? Yo, bunga qo'sha olmayman. Juda qattiq qarshi chiqsam qo'shishim mumkin. 500 dollar, bir nortuya, bir ot, bir ho'kiz, bir gilam, bir to'ning bor, yakka qilasan. Bobur akasi nomidan ustiga yana 7000 rubl, muxlis qarsak tur, yana qo'shaman. Bir kilo pul qoldi. Nechi pul? Mahkam bu, mahkam bu endi. Mahkam bu. Ko'rsat, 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 ko'rsat. Otang, muxlis, ko'rgan bo'lsan qarsak chal, mana shu yerdalar. Ye, otangga rahmat. Hoji maydondan siz to'xtamay bekorga chaqirmagan ekansizda. Shahrisabzdan Javlon polvon ot qayerdan? Shahrisabzdan Javlon milisani Skripka laqabli oti bilan bir nortuya, bir ot, bir ho'kiz, bir to'n, bir gilam, 500 dollar berdi, bitta qarsak chal. Otangga rahmat. Ustiga 2000 rubl ham bor ekan. 2000 rubl ham olasiz. Javlon polvon, kelib bitta yaxshi tilak bildiring. Akam Javlon polvon, mana akam tomog'i bitib qoldi. Boshidan beri Javlon deydi. Assalomu alaykum. To'y qilayotgan akalar va muxlislar. Hammaga shunday to'y qilish nasib etsin. To'y zo'r o'tdi. Rahmat. To'ybanlar katta yigitlar bo'lsa. Rahmat hammalaringizga. To'y yegan ayirgan polvonga bitta qarsak chalingizlar. Hammamiz o'g'illarimiz shunday polvon bo'lsin. Polvon, mana chekingiz. Traktor hayda. Takani tayla, traktor olib kel. Traktor takani olib kel. Tanishtirganimiz bo'ladimi?